Bilasiz mi, bu dünyada her bir narsadan xato topadiganlar juda ham ko'p. Oddigina bir misol keltiraman. Rassom to'g'risida bir hikoya bor, shuni aytib beraman. Bir rassom bir chiroyli güzel rasm chizadi va uni ko'pchilik yig'iladigan bir maydonga borib joylab qo'yadi. Sinab ko'rmoqchi bo'lib rasmni qo'ygandan keyin tepasiga yozib qo'yadi. Kimda kim bu rasmda ozgina bo'lsa-da kamchilik ko'rsa, ustiga qizil qalam bilan belgilab qo'ysin. Shu holatni qilib ketib, kechqurun yana aynan o'sha ko'pchilik yig'iladigan maydonga yetib keladi. Ne ko'z bilan qaramasinki, qizil bo'yoqlar bilan to'lib ketgan. Shunda rassom ranjib darhol ustozining oldiga borib, ustozdan bu rasmdan voz kechishini, qaytib rassomlik qilmasligini ta'kidlaydi. Shunda ustozi shogirdiga qarab, "Yo'q. Sen shoshma. Sen yaxshisi iborani o'zgartir. Kim rasmda kamchilik ko'rsa, uni tuzatsin" deb ustiga yozib qo'y. O'shanda shogird ustozining aytganini qilib, aynan o'sha maydonga borib, odamlar gavjum to'planadigan joyga borib, yana rasmini qo'yib, rasmini tepasiga kim mana shu rasmda kamchilik ko'rsa, uni tuzatsin deb ustiga yozib qo'yadi. Buni qarangki, oradan bir necha kun o'tsa ham rasmga hech kim yaqinlashmaydi. Shunda shogird hayron bo'lib, ustoz oldiga borib, "Ustoz, mana shunaqa holat. Rasmim qanday qo'ygan bo'lsam shu holatda qoldi." Shunda ustoz miyig'ida kulib qo'yib, "Ko'rdingmi, shogird? Bu hayotda hamma narsadan xato topadiganlar juda ham ko'p. Biroq shu xatoni tuzatgani, isloh etadiganlar juda ham kam" deb aytgan ekan.